Qaynona kelin telefondan chiqib kelaveradi, chiqib kelaveradi. Izvorni dumi deyli. Voy, bugun kelinimsiz chiqyapman o'zi. Voy, man o'lib qo'ya qoling. Kelini qani deysizlarmi? Keyin bilib olasizlar, kuzatib boringlar. Bu ish endi mahallada duv-duv gap bo'ladi. Layk bosib, mani xursand qilib oladigan va negativ bosib, mani ilhomlantirib oladigan mijozlarimizni kutinglar, обзор larim sizlar uchun. Yupka koftali kiygim kelyapti degan do'mboqini, ko'hlikini onajonlarimiz, opa singillarimiz uchun yubkalari ham плиссировка, размер larimiz turk размер larda 50, 52, 54, 56 gacha, narxlarimiz 1 million 680 ming. Shunaqa шикарный двойка larimiz keldi. Trenddagi cho'ko bilan qora ranglarda, королевский велюр dan, kristal toshlar bilan bezatilgan. Ko'rishingiz mumkin, размер larimiz turk размер larda 38, 40, 42, 44, narxlari 1 million 225 ming so'm. Laringizga, kelinlaringizga sarpasini ochib beradigan shunaqa двойка larimizni ko'rishingiz mumkin. Sarpa bob, mehmondorchilikka ham kiyishsa bo'ladi. Larimiz turk размер larda 38, 40, 42, 44, narxlarimiz 1 million 210 ming so'm. Надежный двойка miz, yubkalar shunaqa qo'shati, плащёвка da, размер larimiz turk размер larda 38, 40, 42, 44, narxlarimiz 1 million 205 ming. Erkatoy do'mboqini, ko'hlikini onajon, opa singillarimiz uchun maxsus olib keltirilgan shunaqa двойка larim, размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54 размер, narxlarimiz 1 million 190 dan qolmaydigan трикотажный двойка larimiz, yubkalari A fasonda, размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48, narxlarimiz 1 million 130 ming. Ertaga cho'k o'randagi kofta yubkamizni ko'rishingiz mumkin. Yubkalari qo'sha uchun, ayollarimiz uchun, размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48, narxlari 1 million 130 ming so'm. Sovchiliklarga qanaqa ko'ynek двойка laringlar bor deb so'raydigan ayollarimiz uchun shunaqa двойка larimiz kelgan. Размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48, narxlarimiz 1 million 130 ming. Keliningiz, qizingiz shunaqa двойка lar kiyganda havoslaringiz kelib o'tiruvmidi? U zamonlar o'tdi, bizani davrlar keldi, qaynanajonlar. Размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48, narxlarimiz 1 million 200 ming. Mijozlari Soliha Butik aynan sizlar uchun bayramlarsiz, отдых larsiz ertalabki soat 10:00 dan kechqurungi 22:00 gacha sizlarni kutib qoladi. Agar vaqtinglar bo'lmay kelolmayotgan bo'lsanglar, aniq o'lchamingizni bilsangiz, onlayn xizmatlarimiz ham mavjud.